Yarabun, annyeonghaseyo. Bugün sizler bilen ikide birbirge okşas sözlerini korup çıkamız. Yani telaffuz okşas, lekin tercümesi yam okşaydım, yok mu? Birgelikte koramız. Tallayo ve tarayo. Tallayo sözümüz tarıda. Başkaça sözden olingan bolib. Tallayo sözümüz ise talda. Şirin sözden olingan. Yani, nimaga tarıda sözümüz tallayoga o'zgarib ketyapti? Asosi r, i harfi bilan tugaydigan sözlerimize. Unli harf bilan boshlanadigan grammatika qo'shilganda r harfimizdan avvalga ham bitta l qo'shiladi va i harfi qisqarib ketadi. Masalan, tarida tallayu, murida mullayu kabi holatlarga. Yoki bo'lmasam, talda so'zimizchi. Talda so'zimizga shunchaki ta qo'shimcha tushib qolib, ayu qo'shiladi va tarayu shakliga o'zgarib ketadi. Keling, bularni qay darajada yaxshi ajrata olasiz? Test qilib ko'ramiz. I ko'piga nomu Komentariyda yozib qoldiring javobingizni. Keyingi darsda ko'rishguncha. Annyeong.